Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Musiqa darsi ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Mana bugun yana sizlar bilan birga musiqa darsini boshlaymiz. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. Agar darsimizga tayyor bo'lsangiz, hurmatli o'quvchilar, qani hammamiz birgalikda cholg'ularimizni, saksofonlarimizni qo'limizga olamiz. Bilasizlar, birinchi o'rinda bo'yin bog'imizni bo'ynimizga taqamiz va darsga tayyorgarlik ko'rish jarayonida qamishlaringizni birozgina suvda tiniqtirib, mushtikka to'g'ri joylab oldingiz degan umid bilan bugungi darsimizni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, o'tgan darslarimizda ijro etgan tovushlarimiz jarangli, chiroyli holatda sizda ham ijro etilyaptimi? Yashang. Keling, aziz o'quvchilar, hammamiz birgalikda ushbu tovushlarni takrorlaymiz. Tayyormisiz? Keling, bugungi darsimizni biroz noodatiy tarzda boshlaymiz. Ya'ni qanday holatda? Biz avvalgi darslarimizda quyi oktava do notasidan boshlab, ikkinchi oktava fa notasigacha barcha tovushlarni ijro etishni o'rgangan edik va odatda ko'pincha quyi oktava notasidan darsimizni boshlar edik. Keling, bugungi darsimizni bir oz boshqacha tarzda, ya'ni ikkinchi oktava fa notasidan boshlab, barcha tovushlarni birin ketinlik bilan pastga tomon harakatlanib ijro etamiz. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. Tovushlarimizni ijrosini avvalida barcha tovushlarni detache shtrixida ijro etish bilan boshlaymiz. Mana aziz o'quvchilar, fa tovushidan boshlab pastga tomon harakatlanib do notasigacha bo'lgan barcha tovushlarni, ya'ni quyi oktava hamda o'rta oktava tovushlarini barchasini ijro etdik. Bugungi darsimizda sizlar bilan nimani o'rganamiz? Biz hozir quyi oktava tovushlarini, o'rta oktava tovushlarini va ikkinchi oktavaning ba'zi tovushlarini ijro etdik. Endi shu ikkinchi oktava tovushlarini qolgan tovushlarini o'rganishda davom etamiz. Bunda biz bugungi darsimizni ikkinchi oktava sol tovushini ijro etish bilan boshlaymiz. Ikkinchi oktava sol tovushi qanday ijro etiladi? Xuddi birinchi oktava kabi chap qo'limizning birinchi, ikkinchi, uchinchi barmoqlarini bosamiz va chap qo'limiz tayanch barmog'i, ya'ni bosh barmog'i yonidagi tugmachani bosgan holatda ikkinchi oktava sol tovushini hosil qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Keling, endi birinchi oktava sol tovushini ijro etamiz. Ya'ni oktava tugmachasini bosmagan holatda birinchi oktava sol tovushini ijro etib ko'ramiz. Sizlarga shu joyda bir kichikgina ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Oktava nima degani? Oktava bu ikkita nomi bir xil, lekin eshitilishi har xil bo'lgan tovushlarning oralig'i oktava deyiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, biz sol oktava tovushini ijro etganimizda u yo'g'onroq, biroz g'amginroq tuyulgan bo'lsa, ikkinchi oktava sol tovushini ijro etganimizda u biroz jarangliroq, quvnoqroq bo'lib sizga tuyulishi mumkin. To'g'rimi? Keling, yana bir bora buni birgalikda ijro etamiz. Agar sol tovushini mustahkamlab olgan bo'lsangiz, darsimizni davom etkizamiz va keyingi tovushimiz
ikkinchi oktava la tovushiga o'tamiz. La tovushi xuddi birinchi oktava la kabi birinchi chap qo'limizdagi birinchi va ikkinchi barmoqlarni bosgan holatda chap qo'limiz tayanch barmog'i, ya'ni bosh barmog'i yonidagi tugmachani bosgan holatda hosil qilinadi. O'tgan darsimizda sizga ta'kidlaganim, qancha notalarimiz yuqori oktava tomon harakatlangani sari, ya'ni ikkinchi oktava tovushlarini ijro etganimizda, tovushning musiqiy sozligini, uning jarangdorligini va ovozning ravonligini ta'minlash maqsadida ikkinchi oktava tovushlarini ijro etganimizda labimizni biroz mahkamroq siqib ijro etamiz. Yoningizdan ko'tarilmasin. Aziz o'quvchilar, ikkinchi oktava la tovushini yana bir bora takrorlaymiz. Ana, yashang. Bugun mana sol hamda la tovushlarini ijro etishni o'rgandik. Keling, darsimizni si tovushini, ya'ni ikkinchi oktava si tovushini qanday ijro etish bilan davom ettirsak. Xo'sh, ikkinchi oktava si tovushi ham xuddi birinchi oktava kabi birinchi chap qo'limizdagi birinchi barmoqni bosgan holatda chap qo'limiz bosh barmoq yonidagi oktava tugmachasini bosgan holatda ijro etiladi. Tayyor bo'lsangiz, sinab ko'ramiz. Ana, bu ikkinchi oktava si tovushi. Endi aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda o'rganganimiz sol, la, si tovushlarini ketma-ketlikda ijro etib takrorlaymiz. Sizda ham xuddi shunday sol, la, si deb jarang sochmoqdami? Yashang. Bu sizning darslarimizni to'g'ri o'zlashtirib borayotganingiz natijasi hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, darsimizni davom etkizamiz va keyingi tovushimiz si dan keyingi keladigan 3-chi oktava saksofon cholg'usidagi 3-chi oktava do tovushiga o'tamiz. Tayyormisiz? Do tovushi xuddi ikkinchi oktava kabi chap qo'limizning ikkinchi barmog'ini bosgan holatda endi oktava, ya'ni chap qo'limiz tayanch barmog'i yonidagi tugmachani oktava tugmachasini bosgan holatda ijro etiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, birgina chap qo'limizning bosh barmog'i yonidagi oktava tugmachasini bosish orqali barcha ikkinchi oktava tovushlari hosil qilinmoqda. Aziz o'quvchilar, keling endi hozirgi o'rgangan tovushimiz 3-chi oktava do tovushidan boshlab to 1-chi oktava, ya'ni quyi oktava do notasigacha bo'lgan barcha tovushlarni birin ketinlikda yuqoridan pastga tomon harakatlanib barcha tovushlarni takrorlab chiqamiz. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. Ana,
Aziz o'quvchilar, bu saksofon cholg'usida eng ko'p ishlatiladigan asosiy notalarning ketma-ketligi. Faqat biz bularni hozir yuqoridan pastga tomon ijro etdik. Musiqa tilida do major gammasi deb aytiladi. Aziz o'quvchilar, hozir ijro etganimiz 3-chi oktava do tovushidan 1-chi oktava do tovushigacha bo'lgan notalarni hozir ijro etdik. Endi shu tovushlarni pastdan yuqoriga tomon legato shtrixida ijro etamiz. E'tibor bering, biz siz bilan hozir detache ijro etgan bo'lsak, endi legato shtrixida, ya'ni tovushlarni bir-biriga ulab hech qanday zarbsiz, yumshoq tarzda ijro etishni mashq qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Agar hozir ijro etganimiz quyi oktava do tovushidan 3-chi oktava do tovushigacha bo'lgan notalarni birin-ketin ijro etish davomida sizda nafas yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir nafasda barcha notalarni birin-ketin ijro eta olmayotgan bo'lsangiz, 2ta yoki 3ta tovushdan keyin yoki 5ta tovushdan keyin nafasingiz tugab qolayotgan bo'lsa, xavotirga tushmang. Keling, sizga hozir bir ma'lumot aytaman. Siz tovushlarni ketma-ketlikda ijro etgan vaqtingiz, agar ularni sekin tempda, to'liq ovozda va cho'zimini biroz cho'zgan holatda ijro etayotgan bo'lsangiz, siz 4ta tovushdan so'ng bemalol nafas olib davom ettirsangiz bo'ladi. Keling, hozir shu usulni amalda sinab ko'ramiz. Mana 4ta tovushdan so'ng endi nafas oling va keyingi navbatdagi tovushdan davom etkizing. Yana chuqur nafas olamiz va davom etamiz. To'rtta tovush ijro etdik, yana chuqur nafas oling va davom eting. Xuddi shu holatda endi yuqoridan pastga tomon ham shu tartib bo'yicha, ya'ni 4ta tovushni ijro etib, so'ng nafas olgan holatda, ya'ni chuqur nafas, ijrochi nafasini olgan holatda tovushlarni birin-ketin ijrosini davom ettirishingiz mumkin. Bu keyingi darslarimizda sizga yozma tarzda ham bularni barchasini ko'rsatib, tushuntirib boraman. Hozir bu narsalarni sizga og'zaki va amalda ijrosi bilan ko'rsatib, tushuntirib ketyamiz. Nimagaki biz hozirgi darsimiz avvalida aytganimizdek, siz bilan musiqa tilida aytiluvchi ambushurimiz, oddiy til bilan aytganda ijrochi holatini to'g'ri tashkil etish, barmoqlar joylashuvini to'g'ri qo'yish va nafasdan to'g'ri foydalanish ustida ish olib boryamiz va hozirgi kungacha bo'lgan barcha darslarimiz davomida aynan shu borasida mashqlar o'rgandik. Keyingi darslarimizda sizga oson bo'lishi uchun bu amaliyotlarimizning nazariy taraflarini ham albatta siz bilan birga o'rganamiz. Bunda tovushlar, ularning notalarning bo'linishi, ularning sanog'i, alterasiya belgilari, dinamik belgilar va shtrixlarni musiqada qanday yozilishi va ularning ko'rinishini ham albatta o'rganib boramiz. Hozir esa nafasimizni mustahkamlash, ijrochi apparatini yanada mustahkam qilish, barmoqlarni saksofon cholg'usida to'g'ri joylashtirish, tovushlarning ketma-ketligini, ularning jarangdor va to'g'ri ijro etilishini o'rganib, mustahkamlab, yaxshilab o'rganib olsak, keyingi darslarimizda biz etyudlar,
mashqlar va kichik-kichik chiroyli asarlarni ijrosini boshlaymiz. Hurmatli musiqa darsining kuzatuvchilari. Albatta, har bir darsimizga e'tiborli bo'ling va har bir darsimizni o'z vaqtida kuzatib boring. Barcha tovushlarni birin-ketinlikda ijro etgan holatda til atakasini yaxshilaymiz. Buni qanday amalga oshiramiz? Hozir 3-chi oktava do tovushidan boshlab pastga tomon barcha tovushlarni 2 til zarbi bilan ijro etib darsimizni davom ettiramiz. Qani tayyor bo'lsangiz, saksofonlarimizni qo'limizga ushladik, chuqur nafas oldik va har bir tovushimizni 2 marta detashi shtrixida da da deb ijro etib, keyingi tovushga o'tamiz. Qani tayyor bo'lsangiz, boshladik. Nafas olamiz. Bu detash shtrixi va biz avvalgi darslarimizda sizlar bilan detash shtrixini faqat bir marotaba ijro etib, keyingi tovushga o'tgan bo'lsak, hozir har bir tovushimizga 2 bora tilimizning atakasini yaxshilash maqsadida har bir tovushni 2 bora til bilan, ya'ni detash shtrixida ijro etdik. Hozir endi quyi oktava, ya'ni 1-chi oktava do tovushidan boshlab 3-chi oktava do tovushigacha barcha tovushlarni xuddi shu tartibda, ya'ni har bir tovushga 2 bora detash shtrixida zarb bergan holatda ijro etamiz. Qani, boshladik. Agar siz bu tezlikda ijro etib ulgurmagan bo'lsangiz, biroz sekinroq tempda, ya'ni biroz sekinroq ushbu tovushlarni ketma-ketligini o'zingiz mustaqil tarzda takrorlab olishingiz mumkin. Endi har bir tovushga 3 marta zarb yo'naltiramiz. Tayyormisiz? Boshladik. Yana xuddi hozirgi tartibda yuqoridan pastga tomon harakatlanamiz. Endigi navbat har bir tovushga 4 zarb berish orqali ijro etishga keldi. Tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Xuddi hozirgi tartib bo'ylab yuqoridan pastga tomon har bir tovushimizga 4 zarb berib ijro etamiz.
Endi biroz dam olishingiz lozim. Sizlar dam olgan vaqtingiz diqqat bilan meni eshiting. İcra etgan vaqtingiz saksofonning tanangiz oldida, ya'ni gavda qismingiz oldida to'g'ri turishiga e'tibor bering. Saksofonni ijro etgan vaqtingiz mushtuk labingizning o'rtasida, mushtuk qotirilgan eskamiz, ya'ni bo'yin qismi, oddiy aytganda bo'yin qismi yuzingizga to'g'ri holatda turishiga e'tibor bering. Agar siz mushtukni yon tomonga qo'ysangiz yoki chap tarafgami, o'ng tarafgami qish holatda qo'ysangiz, havo yo'naltirgan vaqtingiz havo mushtukning devorlariga uriladi va ovozda shovqinli tovushlar ko'payib ketadi va bu sizga ijro davomida xalaqit beradi. Keyingi sizga aytmoqchi bo'lgan eslatmam, ijro etayotgan vaqtingiz agar tik turgan holatda bo'lsangiz, gavdangizni to'g'riligiga albatta e'tibor bering. Umurtqa pog'onangiz yonga qiyshaymasin yoki gavdangiz oldiga egilib bukilib qolmang. O'tirgan holatda ijro etganingizda ham stulga yoki stulning old uch qismiga yarim o'tirgan holatda yoki bo'lmasa stulni orqa qismiga to'liq suyangan holatda belingizni 90 gradus tik holatda ushlab turib, aynan mana shu o'tirish holatingizda ijro eting. Buni albatta yodingizda tuting. Darsimizdan so'ng uyingizdagi biror bir ko'zgu oldida tik turgan holatda yoki bo'lmasa o'tirgan holatingizda ko'zguga qarab bir marotaba bo'lsa-da darsimizni takrorlab qo'ying. Bu orqali siz o'zingizni o'zingiz tekshirgan bo'lasiz. Ya'ni to'g'ri ijro etyapmanmi? To'g'ri o'tiribmanmi? Qiyshayib qolmadimmi? Darsni to'g'ri o'zlashtirdimmi, yo'qmi degan savollarga o'zingizda javob topasiz. Keling, bugungi darsimiz so'ngida sizga uyga topshiriqlarni aytib o'taman. Bugungi darsimiz davomida o'rganganimiz quyi oktava do tovushidan 3-chi oktava do tovushigacha bo'lgan barcha tovushlarni birin-ketinlikda ijro etasiz va bu tovushlarni avval bittadan detash shtrixida, so'ng ikkitadan zarb bilan detash shtrixida, so'ng uchtadan zarb bilan detash shtrixida va keyin har bitta tovushga to'rttadan detash shtrixida zarb berib, birin-ketinlikda ijro etib chiqasiz. Buni ijro etib bo'lganingizdan so'ng biroz dam olib, nafasingizni rostlab oling va so'ng bu tovushlarni birin-ketinlikda legato hamda staccato shtrixlarida ham ijro etib chiqing. Aziz o'quvchilar, nafasning notalar orasida to'g'ri taqsimlanishiga e'tibor bering. Hozir sizda nafasingiz yetmayotgan bo'lsa, barcha tovushlarni bir nafasda ijro eta olmayotgan bo'lsangiz, har 4 ta tovushdan so'ng nafas olib qolgan tovushlarni yana davom ettirsangiz bo'ladi. Faqat bunda nafas olish jarayoni imkon qadar tezroq, ya'ni bir soniya ichida qisqa vaqt ichida nafas olib, keyingi tovushni davom ettirishga harakat qiling. Chunki agar siz nafas olish jarayoningizni juda ham ko'paytirib, bemalol, shoshilmasdan deb nafas oladigan bo'lsangiz, siz tovushlarning ketma-ketligini unutib qo'yishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, sizda eshitish qobiliyatingiz tovushlarning ketma-ketligini eshitish jarayonida uzilib qolishi mumkin. Harakat qiling, imkon qadar tovushlar orasida uzilishlar bo'lmasdan, tovushlarni birin-ketinlikda bitta tempda ijro etishga harakat qilsangiz, sizda musiqiy eshitish qobiliyati juda ham yaxshi va to'g'ri rivojlanib boradi. Bugungi darsimizda o'rganganimiz quyi oktava do tovushidan 3-chi oktava do tovushigacha bo'lgan barcha tovushlarni birin-ketinlik bilan avval bitta, so'ng ikkita, so'ng uchta, ana undan so'ng esa har bir tovushga to'rttadan zarb berib
Detash shtrixida barcha tovushlarni ijro etib chiqasiz. Biroz nafasingizni rostlab olganingizdan so'ng legato hamda staccato shtrixlarda ham ushbu tovushlarni takrorlab chiqing. Shuning bilan bugungi musiqa darsini yakunlaymiz. Xayr, sog' omon bo'ling.